hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka Bozor kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichoy mahallasiga kelganmiz. Obunachilarimiz sotiladigan zotli novosamiz bor, shular sizlarga bittalab ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 21-sentyabr, hafta kuniga shanba. Biz video sumkalarda o'sha arzonchi Muhammadjonlarda fermasida boshladik. Assalomu alaykum hojaka. Charchamayapsizmi? Kim oldingizmi? Tizimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'r aka, qandaysiz? Nechta qoldi endi novoslar? Obunachilarga assalomu alaykum. Lakdan qo'llab-quvvatlab aka bosib turaveradi. Yashang, rahmat. Xudo xohlasa aka, bu yog'i 12 bosh qoldi. 12 bosh qoldi. 6ta qizilidan. 6ta qizilidan. 6ta Mikki Maus. Ha, Mikki Maus aka, gibrid. Buni ichida ha, aka, 2ta Green Forti bor, 4ta qizil aka. Smashing variant. Gibrid. Ay, yaxshi. Bularda charchoqlari chiqib, damdog'lar. Charchoqlari endi chiqyapti. 100% chiqqan yo'q. Nimaga desangiz, bega kelgan odam ertalabdan kechgacha mollar quvoratda. Bittasi chiqib ketsa aka, bitta xaridor. Ikkinchi xaridor kirib kelaveradi. Mollar dam olishdi o'rniga charchayapti. Charchayapti. Bu egasining uyiga borib aka, xudo xohlasa dam oladi bu mollar. Bo'ldi. Mana shu tog'lik zo'r ko'rinyapti, Muhammadjon. Mollar bir qatar ko'rsating hoj aka. Mana kichinasi nechi bilan boshlaymiz? Aka, yengil yengil qilib o'raylik aka. Endi aka, dastlabki anamda aytib o'tib ketaysa. Endi molimiz kamroq qoldida. Shu tufayli aka, endi hali Xorazmlarga, u yoqlarga mollar jo'natib yubordik. Jo'natib yubordik. Mana shu yerda to'xtadi. Optim bo'lsa agar. Optim bo'lsa aka, shu mollarni bor-ku. Buxoroda dastlabki qilib beraman. Bir kishi olsa, bir joyga bo'lsa, ketilaveradi. 5ta olsa ham qilib berilaveradi. Ho'p. 5ta olsa ham narxini kelishamiz, 5ta ham. Endi bitta ektaga aka, kecha kuni ham mol sotdik, tilga javob qildikda. Olib borib Surxondaryo, 500 ming foydalansak 1 million, 1.5 million yo'l kuragi ham ketib qolyapti. Endi quyuq suyuq. Endi to'g'risini aytib o'tgan yaxshi. Buni zo'rmi ekan, bunisi? Aka, o'ta kelishgan, 100ga 100 edi. Sementa bilan chatishgan mana shu mol, sementa sotyapti. Sementa bilan Green Fort chatishgan deysizmi? Gibrid. Mo'sh sementalda o'ziga ham o'xshayapti, qarang. Endi oyog'i aka sementalga o'xshayapti mol. O'xshaydi. Ko'p tushunadi ya. Xo'p, Muhammadjon. Ha aka. Bo'lmasa, pullari qanaqa qilgan bularni? Bularni puliga aka. Qisqa video qilamiz, obunachilarimiz bugun. Fondni ham olib. Aka, bularni ichidan 8,5 millionga bir dona chiqarib beraman mana. Mana shu Mikki Mausni mana. Bir dona mana. Xo'p, oq bosh. Yaxshi. Endi hoj aka, endi bu yerda yetib o'tib ketgan yaxshida baribir. Mana shungacha menga yoqqaniga. Bunisiga 11 ham baho qo'yamiz. Nima demang endi? 11,5. 11 ham demang. Yo, oxirida bomba bo'ladi, hoj aka. Qani, ketib qolmasin mana shu. Akalar 11 ham deydi. Zo'r aka mana shu. Xo'p, Muhammadjon. Hay, hoj aka. Past 8 hamdan tepasi shu bo'lyaptimi? Tepasi 11 ham bo'lyapti o'sha. Xo'p. Hayriga o'tib beraman ozmoz. Hayriga o'tib beramiz, xo'p. Endi aka, misol uchun mana mana mollarimiz aka 11 dan kam bor, nikki mavsularda mana buni ko'rsating. Mana ikkalasini ko'rsating. Uchalasini ko'rsatasiz mana. Ha, bo'ldi, uchalasi. Mana. Akalar Mikki Maus, faqat bular qizillar mellash bo'lyapti. Qachon turibdi xolos bular. O'zi Mikki Mausimiz 5 dan 6 ta ekanda hoj aka. Ha. 2 ta to'qolidan bor. Xo'p. 4 tasi shohli, mana mana bu to'qol. Nariga to'qol. Shohli aka. Qolganlari shohli aka. Mikki Mauslar o'zini ajratib ber desa qoralardi. Xo'p. Hoj aka. 10.5 dan beraman aka bir joyga. Qoraladi o'zini. Akalar bir pas katta bo'lib qoladi chunki qoralar o'zini oladigan bo'lsa, ko'p ko'rmagan, somon terib bilan yeb tursa ham kepaydi, bir pas o'zi yeb qoladi. 10.5 dan aka dastavka qilib beramiz. Aha. Samarqandda dastavkasi ketaveradi aka. Yig'ib olaylik, hamma saqa ketib qoldi. Xo'p, mana yig'ib oldik obunachilarimiz. Qani, yig'ingchi bir joyga. Mana hoj aka. Ko'rinsin hamma. Mana mollar qarangda, gibrid mollar, bo'ynini qarang hoj aka. Bag'baqalan. Aha. Hali odamlar gibrid mol yaxshi bo'lmaydi deydi bir xil odamda. Gibrid mol aka, hoj aka. Gibrid mol boshqacha bo'ladi. Qona yangilangan. Mana mana qarang. Mana ham gazi uzun. O'ta bo'yindor narsalarda hoj aka. Muhammadjon o'zimga ham mana shunaqa qilib berasiz. Bir boshdan o'tavorsa mana shunaqa videoga oling boshidan. Hoj aka, bitta bitta o'tkizak. Keyin bitta optim bahosini aytamiz hoj aka. Mana ketdik. Mana mana shunaqa bittadan o'tavorsa kimovslar qarang hoj aka. Ikkitasi. Mana qarang, bu sementalmi, Green Fortmi endi nomlab olaveradi. 70% semental. Ammo hoj aka, mana Angus bilan sementaldi gibridi bu. Molni ko'ryapsiz, nikki mavs. Hop. Mana mana shuni qarang. Bag'baqasini qarang. O'ta boqqanda bo'ladigan narsalar. Buningga ham chiqib ketdi.
Ha, monoyam eke. Bu gening furtaga. Ha, monoyam eke limuzinga gibridda bu. Molni qarang. Qarang, hozir ham mustahkam. Oyoqlari keng, stakan tuyoq. Mashinaga ishib ketdan shunda. Berib yuboraman aka, 10 millionga ketaveradi shu molni. Mana qarang mana. Mana sementalga gibrid bu ham. Aka, mollarni tuxumi toza aka, rasa go'sht yo'nalishidagi molda hammasi ham. Mollar qarang mana. Qarang Muhammad, mollar ketyapti. Bitta quyuq suv qo'yib qo'ying aka. Hoja aka mana, mollarni hayday, bitta quyuq suv yetadi. Ozgina, sozgina. Stasiya yo'q qilamiz. Bo'ldi. Hoja aka, bir joyga bo'lsa bor-ku? Ha. Shu 8.5 dan kamini aytdim, eng pastini. 8.5 dan kichinasi. 11.5 katakani bo'ldi aka. Bir joyga bo'lsa bor-ku? 10 dan past bo'lsa, aytib qo'y. 10 dan past bo'lsa. Bo'ldi aka, 9800 dan berib yuboraman, bo'laveradimi? 200 ming o'tib beryapman. 700 ming deysiz. Bu degani aka 200 ming degan 10 tasidan 2 million. 2 million 400 ming pul o'tib beryapman aka. Men dedimda naq 9 ham edi-da. Aka, tugatishga oxirgisi. Mana 100 qancha edi birinchi qilganimizda? Aka, 100 bosh chiqarganmiz, o'zi tagi bu 195 ta kelgan. Xo'p. Qashqadaryolik savdogarlar aka, klientlarim kelib olib ketib qolgan. Ha. 95 tacha molda aka shunday bez chiqarmay sotib yubordim aka. Ha, savdogarlarim olib foydalanyapti. Mening ham xabarim yo'q edi bunda. To'g'risida mana Buxoro olib aka olib ketdi aka Olatdan. Xo'p, 45 ta olib ketgan u. Qarang, oxirgisi. Ha. Berib yuboring aka, xudo xolasi. Hoja aka mana, mancha 12 tani bir joyga olsin-da. 9.5 dan. Faqat 9.5 siz keyin qo'lib tushayman. Keng. Aka, menga qarang. 9.5 siz keyin qo'lib tushayman. Xo'p, hammasini bor-ku, bir joyga olsa bor-ku, 9.5 dan sotamiz aka. Menga qarang endi hoja aka. Dastavkasi bor-ku. Samarqandda dastavkasini qilib beraman. Buxoroga dedingiz. Boshida videoni boshida. Bo'ldi aka, Buxoroda dastavkasi menda aka. 9.5 dan bo'lsa aka, bir joyga. Asl esa qolgani. Qo'l bo'shashga bo'lyapti aka bu narsa. Aka, 9.5 dan bunaqa naq o'zingni bilib tursa, hech qayerda yo'q. Hoja aka, momentda yo'q. Qo'l bo'shashga bo'lyapti. Mana molni o'zini ber desa, olma berolmayman. Bir joyga dedim-da. Bir dona bo'lsa aka, kelishamiz qilib qo'ying, kesib qo'ymang uni. Ha, bitta ikkita bo'lsa aka, kelishilaveradi, misol uchun. Bo'ldi, gap yo'q. Buning ichida 8 yamli ham bor-da, bitta chiqarib beraman deganman, uni o'tib beraman. Muhammadjon, xullas yoqdi narxlar. Aha. Tezda bor YouTube'ga qo'yaylik, bu qo'yiladi, ketadi xudo xolasi. Bo'ldi, hoja aka, menga qarang-da, mana mollarni olsa bor-ku. Xo'p. Shu mollar aka, etagiga borib, voyaga yetkizsa bor-ku, bo'yniga quchoq yetmaydigan bo'ladi. Xudo xolasi. O'z bilasiz. Molni ko'ryapsiz, baqbaqalar. Bo'laydan boshidan ma'lum dedi-yu, mana uni kim avsiz qarang. Lekin narxni chiroyli qo'yib berdingiz lekin. Hoja aka, men aytyapman, qo'l bo'shashga deyapman. Bularni aka 9.5 dan sotib men foyda qilmayman. Qo'l bo'shashga. Unadimi? Qo'l bo'shashga. Qo'l bo'shatsa foyda bo'ladi. Qo'l bo'shatsa. Endi aka, etagini bor-ku, dasturxonni ushamdan qo'y dedi-yu. Men ushamdan qo'yib yuboryapman aka. Menda olgan odamlar baraka topsin. Yashang, yashang. Yeb ichgan aka video qilib ko'rsatib qo'yaveradi. Telefonda kelishib. Ha, bitta molni olgan odamga bittasini, beshtasini olganga beshtasini. 12 tani bir kishi olsa aka, 12 tani ham aka, menda zagonimiz bor-a, bilasiz. Shunda chiqaraman, yeyishlarni video qilib tashlab beraman aka. Bo'ldi. Telegram yeyishlarni ko'rib olaveradi, ha. Xo'p. Behijolat aka. Aka, bo'lmasa YouTube'ga qo'yibman. Zo'r. Qo'yaverasiz aka. Bitta olaylik.